Mamlakatimizda amaldagi konstitutsiyaga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha katta siyosiy jarayon davom etyapti. 26-moddaga gumon qilinuvchi, ayblanuvchi yoki sudlanuvchi o'zining aybsizligini isbotlab berishi shart emas va istalgan vaqtda sukut saqlash huquqidan foydalanishi mumkin degan normani mustahkamlash taklif etilmoqda. Va unda aybsizlik prezumpsiyasining barcha shakllari to'liq aks ettirilishi ko'zda tutilgan. Hozirgi sharhimiz shu haqda. 7 yıl oldim. Şu mahallamızda bir qo'shnimizning uyida o'g'irlik sodir bo'ldi. Aybni meni bo'ynimga qo'ymoqchi bo'lishdi. Sud jarayonida, tergov jarayonida qonuniy ko'rib chiqishdi va meni aybsiz deb topishdi. Lekin baribir shu mahalla kuyda eshitgan tanish bilishlarni oldida jinoyatchi, o'g'ri degan tamg'i aybsiz bo'lsam ham meni shu peshonamga yopishdi-da. Odam Sharofiddinga o'xshagan taqdirlar qancha, birgina kichik xato uni oilasi, yaqinlari bag'ridan, kelajagi va orzulardan ayirishi mumkin edi. Yaxshiyamki sudda aybi isbotlanmadi, lekin ungacha bo'lgan jarayonning o'zi bir azob. So'nggi yillarda sud huquq tizimidagi islohotlar sabab qanchadan qancha taxminiy ayblov, nohaq jazo bilan taqdirning achchiq qismatiga yuz tutganlar, tutayotganlar oqlanmoqda. Konstitutsiyamizning 26-moddasiga kiritilayotgan o'zgartirish, aybsizlik prezumpsiyasi, endilikda gumon qilinuvchi, ayblanuvchi yoki sudlanuvchi uchining huquqlari konstitutsiya darajasida mustahkamlanib, aybsizlik prezumpsiyasining barcha shakllari to'liq aks ettirilmoqda. Amaldagi konstitutsiyamizning 26-moddasi 3 ta qismdan iborat bo'lsa, hozirgi yangilanayotgan konstitutsiyamizda taklif etilyapti 26-modda 16 ta qismdan iborat etib. Demak, bu yerda aybsizlik prezumpsiyasining barcha shakllari ochib berilyapti. Sud tomonidan hech bir shaxs aybdor deb topilmagunga qadar u aybsiz hisoblanadi. Har qanday shubhalar yuzaga kelganda, agar shu shubhalarni bartaraf etish imkoniyati bo'lmaganda, o'sha ayblovlar bo'yicha gumonlanuvchi, ayblanuvchi, sudlanuvchi foydasiga bu shubhalar talqin qilinishi to'g'risidagi alohida qism qo'shilyapti. 26-moddaga kiritilayotgan qator kafolatlar bu shaxs o'zini aybliligi yoki aybsizligini isbotlashga majbur emasligi va zarurat deb bilsa, sukut saqlash huquqi kafolatlanishi haqidagi qoidadir. Inson shunday vaziyatga tushganda o'zini yo'qotib qo'yadi va afsuski shunday tergov xodimlari ham borki, ularni shunday stress holatidan foydalanib, ularga o'z huquqlarini to'laligicha tushuntirmaydi va bunday vaziyatda shaxs o'ziga qarshi ko'rsatma berish holatlari nihoyatda ko'p tarqalgan. Aynan shunga chek qo'yish uchun va konstitutsiyaviy darajada shaxs o'zini isbotlash jarayonida, aybini isbotlash jarayonida ishtirok etishga majbur emasligini bilishi har qanday holatlarda shaxsga nisbatan biron bir noqonuniy tergov usullarini qo'llash yoki nomaqbul usullarni qo'llashni oldini oladi. Aybsizlik prezumpsiyasi umum huquqiy norma bo'lib, unga amal qilish jinoyat protsessining barcha bosqichida ustuvor, ya'ni davlat uchun, jamiyat uchun shaxsning sha'ni va qadr-qimmati uning aybi isbotlanishidan ko'ra muhimroq. Oddiy bir savol tug'iladi. Shu paytga qadar bu norma bizning qonunchiligimizda yo'qmidi degan. To'g'ri, bor edi. Jinoyat protsessual kodeksida bu norma o'z ifodasini qisman topgan edi. Lekin tan olib aytishimiz kerak, hali hanuz sud tergov amaliyotida gumon qilinuvchi ayblanuvchilarga nisbatan agar o'z aybsizligini isbotlab bermasa, bu shaxsga xuddiki aybdordek qarayotgan edik. Konstitutsiyamiz isloh qilinib, milliy o'zligimizni anglatar ekan, amaldagi qonunchilikka zid normalar mavjud bo'lmasligi kerak. Masalan, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 297-moddasini olaylik. Unda jinoyat sabablarini bartaraf etish va oldini olish haqida surishtiruvchi, tergovchi, prokuror tegishli organlar, ya'ni shaxsning ish joyi, mahallasiga taqdimnomalar kiritishi yozib qo'yilgan. Xo'sh, bu aybsizlik prezumpsiyasiga qanchalik zid? Bunday taqdimnomalarni kiritilishi va ularni keyin ana shu jamoada muhokama qilinishini o'zi aybsizlik prezumpsiyasiga zid hisoblanadi, chunki shaxs hali tergov ostida, jinoiy ta'qib ostida, lekin unga nisbatan sud hukmi hali chiqqani yo'q. Aybsizlik prezumpsiyasi nuqtai nazaridan bunday yondashuv, uni hali isbotlanmagan aybi bo'yicha jamoaga xabar berish va oldindan uni aybliligi masalasida bir-bir fikrga kelish, xulosaga kelish bu konstitutsiyaviy kafolatga zid hisoblanadi va albatta mazkur kafolat konstitutsiyaviy darajada belgilangandan so'ng tarmoq qonunlarida, protsessual qonunlarda aybsizlik prezumpsiyasiga zid bo'lgan qoidalar inkor etiladi, ular bartaraf etiladi. Bosh qomusimizning 26-moddasiga kiritilayotgan o'zgartirishning asosiy mohiyati shundaki, sudning so'nggi qarori chiqmasdan turib, na tergovchi, prokuror, jurnalist, bloger yoki boshqalar gumonlanuvchi, ayblanuvchi va sudlanuvchiga nisbatan aybdor degan tamg'ani qo'yishga aslo haqli emas.